Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalimiz a'zolari, YouTube a'zolari. Xo'p, zubirlarimiz, 196 motorlarimiz keldi. Bunda yangilik. Xo'p, frezasi katta bo'ladi. Mana balondan chiqib turadi. Balonni eng katta tortganda ham chiqib turibdi mana. Bu zakazniy kelgan frezalarimiz. Yer bosib ketyapti balon deganiga. Frezasini katta qilib keldik mana. Klientlarni misol ishlatayotgan odamlarni talabiga binoan zakaz qilib keldik mana balondan chiqib turibdi mana. Shu zubirlarimiz keldi. U bular ham sanoqli kelgan. Zakaz qiladiganlar marhamat. Nomerlar qoldirganmiz. Mana. Mana stator ham katta stator bo'lib kelgan. Baqvat mushni bo'lib kelgan. Xo'p. Bunda mana filtrlari yaxshi filtrdan. Mana. Bu havo filtri yaxshi hisoblanadi. Ko'pchilik anaqa qilyapti, tushunmay kamchilik deyapti. Mana shu filtr yaxshi filtr, eng yaxshi filtr mana shu hisoblanadi. Mana 196 motor. Qo'shimcha dinamlik, mana qo'shimcha dinamlik. O'zida ham dinam bo'ladi. Xo'p, mana bu joyda dinam bo'ladi. Bu qo'shimcha dinam akkumulyatorga zaryad beradigan qo'shimcha dinam hisoblanadi. Zakaz qiladiganlar marhamat, bemalol. Manzilimiz Toshkent shahri, Chilonzor tumanida, filialimiz Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumanida. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida nomer 90lik 005 41 45. Toshkentdagi nomerimiz 90lik 370 02 80. Ko'tarolmay qolsak, Telegramda yozib qo'ysanglar, kanalimizga ham tashlab qo'yamiz. Yangiliklar bo'lsa, tashaladi yana. Keyin to'rg'ildiraylarimiz keldi. Ular hali tuzilgani yo'q. Xudo xolasa uni ham yig'ib chiqamiz, nasib bo'lsa. Muraviylar bor. Mana elektromuraviylar. 1 tonnalik elektromuraviylarimiz. Yangicha stilda kelgan bular ham. Mana. Elektromuraviy. Mana. Zakaz qiladiganlar bemalol marhamat. Nomerlar aytdim. Optim va donalarga ham beraveramiz. Optimga ham beriladi. Mana viberlarimiz ko'p.